Davlatimiz rahbar topshirig'iga ko'ra hududlarda yechimini kutayotgan masalalarni mahallabay o'rgangan holda joyida va tezkor hal qilish maqsadida tuman hokimlari tomonidan hududlarda sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Har haftaning payshanba kuni tuman markazidagi istirohat bog'ida ishtixonliklar, sektor rahbarlari va tuman hokimi tomonidan tashkil etiladigan sayyor qabulga kelishib, imkon qadar masalalarga yechim topishmoqda. Shu mahalladagi hokim yordamchisiga vakolat berilgan, shu oldin 10 yil oldin, 20 yil oldin shu uyda yashab kelgan fuqarolar ro'yxatga olib, ro'yxatni shakllantiramiz, shu ro'yxatga qo'shing. Agar bir o'zgarish bo'lsa, yangilik bo'lsa, albatta sizga yetkazib, masalangizni hal qilib beramiz. 70 yoshni qarshilagan onaxon ham qabulga kredit evaziga motorollar so'rab kelgan ekan. Shog'atay mahallasidaman. 40 sotik joyim bor. Shu uzumni toshqa muyrovoy mototsikl so'rab keldim. O'g'lim toshqa qiynalyapti. Boshqa narsamiz yo'q toshishqa. Beramiz deb uyda berdi. Harakat qilamiz, birinchi o'rinda sizga beramiz dedi. Fuqaramiz sayyor qabulga kelgan ekan. Masalasi hal bo'ladi. Muraviy so'ragan ekan. Shuni hal qilamiz hozir. Borgandan birdan hech qanday muammosiz hal bo'ladi. Qabulga kimdir muammo bilan, kimdir esa minnatdorchilik bildirish uchun kelishgan. Moliy ma'lumotni qayerda tugatgan? Jizzax pedagogikasini boshlang'ich bo'limini tugatgan. Boshlang'ichdan dars beraydi. Mitemda beraydi shular. Qaysi maktabda? 19-chi maktabda. Qizini menga maktabga berdi. Unga qarovchi yo'q. Men nogironman, billa turaman shu mana. 2-chi grad nogiron. Hozir shu qizingizni ishga joylashtirish bo'yicha keldim. Joylashtirishga 2 yil bo'lyapti. Mana shu men Rayanaga nechib keldim. Hamma maktablarga kirib chiqib o'ltirmas qildi. Hozir qaysi maktabdan joy so'rayapsiz? Qaysidan bo'lsa ham ishtixondan shu bolasini vaqtida olish kerak. Mutaxassislarning aytishicha, bu kabi sayyor qabullarni o'tkazishdan asosiy maqsad fuqarolar muammolarini aniqlab ularga tezlikda yechim topishdan iboratdir. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.